Assalomu alaykum hurmatli do'stlar. Sizlar bilan Mirza Olim Fozilov. Hozir bugun ko'rsatadigan video roligimizda bitta obunachimizdan savol kelgan, ya'ni Ablisufkani qanday qilib birinchi boshidagi qatorda qanday boshlab olish to'g'risida video rolik qilsangiz yaxshi bo'lardi deyapti. Undan oldin video rolik qo'ygan edik, faqat burchak ko'tarish bo'yicha video roliklarimizni qo'yodik Ablisufka urush haqida. Endi bugungi video roligimiz Ablisufni yana birinchi qatorini qanday boshlash to'g'risida bo'ladi. Undan oldin agar sizlar kanalimizga yangi bo'lsalar, obuna tugmasini bosib qo'yinglar, like bosish ham albatta sizlardan chiqmasin. Qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'ysalaringiz, biz yangi qo'ygan videolarimiz birinchilardan bo'lib sizlarga yetib borishiga yaxshi bo'lardi. Endi deylik, bizda hozir mana shu ko'rib turgan oddiy fundament, men tashqi devorda Ablisufga urilganligini hisobiy faqat tashqi tarafini chizdim, ya'ni ichki tomonlarni chizib o'tirishga vaqtimni ketkizmaslik uchun. Endi asosan Ablisufka g'ishi mansardni g'ish bo'ladi, ya'ni tashqi ko'rinishni chiroyli qilib urish va ikkinchi holati har yili remont qilmaslik maqsadida Ablisufkadan foydalaniladi. O'zbekistonda ham keng foydalanilyapti, asosan Rossiya hududlarida bunaqangi holatlardan ko'p foydalanilar edi. Endi O'zbekistonda ham ko'pchilik Ablisufkadan g'ish uryapti. Endi birinchi qatorni boshlash uchun mana deylik, bizda oddiy to'rt burchak qilsam ham bo'lardi, lekin ozgina tushunarliroq bo'lishi uchun men nima qildim, ya'ni ozgina mana shu yerda kirgan chiqqan joylarni chizib ko'rsatishga harakat qilaman endi. Ablisufka g'ishi faqat tashqi tomonga yarim g'ish urilganligini hisobiga ichki tomonni bitovichni g'ish bilan to'ldiriladi. Uni video davomida ko'rib o'tamiz yana. Deylik, mana men xuddi shu fundamentni chizib qo'ydim. Fundamentimiz bitta Ablisufka g'ish yarim g'ish bo'ladi. Undan keyin qanchadir masofa ochiq joy qoldiriladi. Ochiq joy qoldirilgandan keyin ichki tomoniga biz 1.5 g'ish qilib oddiy bitovichni g'ishdan pishiq g'ishdan qilishimiz mumkin bo'ladi. Pishiq g'ishdan ursak, u yuk ko'tarishga ishlaydigan g'ishimiz pishiq g'ish bo'ladi. Bu Ablisufkamiz faqat fasad uchun ishlatiladigan g'ish hisoblanadi. O'shaning uchun 1.5 g'ish ponni aylanasiga pishiq g'ish uramiz. Undan keyin mana tashqi tarafiga ma'lum masofa ochiq qoladi. O'shani ko'rib turib, o'sha joyiga o'zini issiqlik o'tkazmaydigan, sovuqlikda o'tkazmaydigan maxsus narsalar bu, o'sha narsalardan to'ldirib chiqaradi g'ish urish davomida. Dilistiklar va shunga o'xshash narsalardan qo'yib urib ketiladi. Endi mana deylik, bizda mana shu betonimiz 10 metrga, bu taraf 10 metr va bu tarafi 12 metrli masofaga qilingan joyimiz. Mana joy bo'lsa 3 metrga 2 metr bo'ladi. 3 metrga 2 metrli joy. Mana biz g'ishni, men bitta g'ishni chizib qo'yganman. Endi ozgina rangi o'xshasa bo'ldi albatta. Bitta burchakka g'ish qo'ydim. Endi biz Ablisufkani urishdan oldin qiladigan ishimiz shunday bo'ladiki, birinchi loy tashab olmasdan turib pastki qismini rejalashtirib olishimiz kerak bo'ladi. Ablisufkani eng qiyin tomonlaridan bittasi shu, ya'ni birinchi qatorda noto'g'ri qilinadigan bo'lsa, keyingi qatorlar umuman to'g'ri kelmaydi. O'shani hisobga olgan holatda biz pastki qatorda, birinchi qatorda hech qanaqangi loysiz, nimasiz qo'yib birinchi ko'rib olamiz qanday holatda joylashini. Undan keyin g'ishlarni o'rnidan olib bemalol urishimiz mumkin bo'ladi yana o'rniga. Ya'ni birinchi qator ponni aylanasiga rejalashtirib olingandan keyin, yana keyin qo'yilgan g'ishni tagini ko'tarib, tagiga loy yayib, urib, chiroyli qilib urib foydalanishimiz mumkin bo'ladi. Endi buni qanday boshlaymiz? Birinchi, mana deylik, bizda 10 metrli tomoni bo'lsa, mana g'ishni qo'yib olganmiz. Mana top ko'rinishga o'tib olaman men. Top ko'rinishga o'tib, ranglarimizni ham yo'qotib olamiz. Mana bizda betonimiz mana 60 sm eniga va uzunasiga 10 metrli masofada. Bu masofaga biz
Şoplar bo'ladi, bilasizlar, Ablizovga urilganda şoplar bo'ladi. Endi şopimizni biz qo'yishimiz kerak bo'ladi. Mana deylik. Bir santimetrli şop bizda ozgina kattalik qiladi, çünkü 6li g'ish bo'lganligi uchun, ya'ni 6,5 santimetrli, 6 g'ishimizni o'lchamlarni bilasizlar, 12 santimetrga 25 santimetr, balandligi 6,5 santimetr bo'ladi. Endi biz ko'rib turibsizlar, mana shu holatda g'ishimiz hozir orasi yopishib turibdi. Biz orasini ochishimiz kerak bo'ladi. X bo'yicha deylik 8 mm oralig masofasini ochishimiz kerak bo'ladi. Xuddi shu holatda 8 santimetr orasini ochib 8 mm orasini ochgan holatda biz davom etamiz oxirigacha. Mana deylik bizda 38 ta yozsak 38 ta ko'paytiriladi. Mana g'ishimiz qatorasiga terib chiqildi. Mana ko'rib turibsizlar qanday holatda joylashtirildi. Mana orasini 8 mm'dan qilganimizda bizda mana shu joydagi masofamiz qolyapti. Yarim g'ish tushmay qolyapti. Ya'ni xuddi shu holatda bo'lganda bizda yarim g'ishimiz ham tushishi kerak edi. Hozir aylantirib ko'ramiz, qanday holatda joylashadi. Aylantirib ham oldik. Mana ko'rib turganingizda mana shu holatda joylashdi. Ya'ni bu tarafdan ozgina betonimizdan ko'proq joy qoldi. Endi bu ko'proq joy qolganini imkonsiz endi biz yoki shoplarni ochishdan foydalanishimiz mumkin bo'ladi yoki общий mana ko'rib turganingizda bu tarafdan 20 sm qolgan bo'lsa biz shuni surishimiz kerak bo'ladi. Mana bu tarafda 5 sm. Biz ozgina surib qo'yishimiz mumkin bo'ladi. Ya'ni mana 4 sm'dan ikki tarafdan qoladigan qilib hammasini baravar mana surib qo'yamiz. Mana shu holatda surilgan bo'lsa, mana ko'rishlaringiz mumkin qanday joylashtirildi. Mana shu holatda mana terib olinadi. Terib olingandan keyin mana birinchi qatorimizni bir tarafi 10 metrli tarafiga shoplarni qanchadir masofa, bu o'zlaringa bog'liq, qancha ochishlaring imkon qadar maydaroq bo'ladigan bo'lsa chiroyli chiqadi. Ya'ni shop tozalashga ham qulay bo'lsin birinchi navbatda. Lekin yarim santimetrdan kichik bo'lib ketmasi kerak. 6 santimetrdan 8 santimetrgacha bo'lgan masofada shop qo'yiladigan bo'lsa chiroyli chiqadi 6,5 ni g'ishimiz uchun. Xuddi mana shu holatda qo'yiladi. Birinchi qatorimiz 10 metrli tarafga. Endi ikkinchi qatorimizga o'tamiz. Qanday qilinishini. Yana top holatga o'tamiz. Ranglarni yo'qotamiz. Qovroq holatga o'tib turib biz likda. Mana 50 ta qildik. Mana ko'rdilaring, ablisovkamiz ana shu holatga keldi. Ortiqchasini o'chirib yuboramiz. Qanday holatda joylashganligini ko'rdilaringmi? Mana shu holatda bo'ladi. Endi biz agar 8 dan ochadigan bo'lsa bizda
Bu tarafki yarım tak yığışımız düşmediyen bu kol yaptı. Benim için şuna kadar düşmediyen yoksa körün yaptı. Şimdi biz bunu 9 santimetre ya ki 7 santimetre 7 milimetre moslaşımız mümkün bo'ladi. Deyli yana qaytamiz eski holatga qaytib turib. Milimetre yazdım. Ora şu masafadan 9 milimetre kıl yapan yani tahmin. 45 tağış. Ana yana körüşlerim mümkün. Mana şu halatta loyihalandi. Bu bol oranı. Yani 9 milimetreden kıyganımızda malum miktarı doğru geldi. Bu taraftan değil 6-7 santimetre cevap kaldı. Biz ofşi mana masofani bularni bu tarafini ham qo'shamiz. Mana bu tarafini ham qo'shib turib surishimiz kerak bo'ladi ma'lum miqdorda. Mana ag'dan 7 santimetr qoladigan bo'lsa biz xuddi shu tarafga mana deyli 5 santimetr suramiz. Betondan oralı masofasi qolyapti. Imkon qadar aslida betonni o'shanga qarab quyilgan maqsadga muvofiq, lekin bizde nima bo'lganligi uchun mana shu holatda loyihalandi. Ko'rib turibsizlar, aylanish nimasi mana bir tarafi to'liq tushgan bo'lsa, mana bizda ko'rib turibsizlar. Aylandi mana oxiriga kelganda mana bir tarafga yurdi. Xuddi mana shu narsa ta'minlanishi kerak har doim. Mana shu narsa bo'lmasa, chok bosishi keyingi qatorlarda to'g'ri bo'lmay qoladi. Mana ko'rib turibsizlar, bir tarafi o'tdi, bu yarım tag'ishimiz ozgina bu tarafga ham o'tdi. Mana shu narsani imkon qadar ta'minlashimiz kerak bo'ladi. Mana shu holatda loyihaladik. Endi yana bu tarafga davom etishimiz kerak. Biz bu tarafga davom etish uchun mana bu g'ishimizdan bitta olamiz bu tarafga. Hozir perspektiv holatini, ya'ni real holatini ham ko'rishlaring mumkin qanday bo'layotganligini. Mana birinchi qatorda biz faqat g'isht tagiga nima qo'ymasdan, rastvor qo'ymasdan faqat terib olyapmiz xolos birinchi qatorda. Asosiy ish ham shu, terib olinsa umuman muammo bo'lmaydi keyingi qatorlarga o'tganda. Mana shu holatda bir tarafini ham tergaymiz. Biz tashqi tarafni o'zini qilyapmiz, uni to'g'rilayapmiz. Endi bu tarafını ovutamız. Yani bizde bet 3 metre oladığımız zaman masafamız 7 metre joy edi. 7 metrelik masafa yine renksiz olarak köt çizip bizde oralı masafamız o şimdi türüptü. Bu taraftaki masafa uzun manımca mana şu joyda kıştığımız hem objepesi böyle uğrarken deylik biz mashin chaqishimizni olamiz va kopya qilib tarafga tashlab olamiz. Tashimizni olib qo'yamizda mana narigi tarafdagi nima bilan shublar masofasi bir xil bo'ldi. Deyarli bir xil bo'ldi. Mana ko'rib turibsizlar, bu tarafga g'ishimiz o'tdi va mana bu tarafga burildi. Mana shu holat ta'minlandi. Endi mono joyimizga biz yana mana g'ishimizdan olishimiz mumkin bo'ladi. Deylik yana ma'lum miqdorda g'ishdan olamizda. Mana shu holatda joylashtiramiz. Deylik x bo'yicha yana 4 mm surib qo'ysak, mana masofamiz pastki bir xil bo'ldi, ya'ni shopidagi qo'yilayotgan masofa. Bu tarafga kelgandan keyin mana ortiqcha g'ishlarni o'chirib yuborib, bu tarafdan yana 5-6 ta g'ishimizni olib kelamiz.
Neşe holatçı keltir olishimiz kerak. Mana ko'rdinglarmi bu tarafga qo'yganimizda bizda muammo bo'ldi. Ya'ni g'ishimiz betondan bu tarafga ozgina chiqib ketib qoldi. Buni qanday yechamiz? Buni yechishda yagona yo'li shu sho'plarimiz masofasini ozgina kengaytirishimizga to'g'ri keladi. Mana hozir bu g'ishlarni olib tashlayman, tamam? Olib tashlab turib, bu tarafdagi g'ishimiz sho'pini endi 1-2 mm'da bilinmaydi bu tarafdagi sho'plar faqat 1-2 mm ko'p g'ish qo'yilganda ozgina u tarafga surilib, bizga yaxshi nima bo'lish shu yaxshi loyihalanishga olib keladi. Mana shu holatda loyihalashimiz kerak. Biz 9 mm'dan qilamizda. Oraliq masofasini 9 mm'dan qilib turib. Mana qanday holatda bo'yganligini ko'rib turibsizlar. Deylik bizda bu g'ishimiz bo'ladigan bo'lsa g'ishlarimiz. To'qqizdan qilganimizda ham to'g'ri kelmadi. Yana ozgina qo'shar ekanmiz. Demak 1 santimetrdan qilar ekanmiz. Yoki aksincha qilsak qanday bo'ladi? Aksincha qilishimiz kerak, kichikroq. Biz g'ishimiz bo'ladigan bo'lsa biz surishimiz kerak. 8 ta g'ish qo'yamiz 2 metrli tarafga. Mana 8 ta g'ish qo'yganimizda bizda bo'ldi. Mana shunaqangi muammolar bo'lib turadi bu andaqa qilinganda. Mana rosa betonimiz bilan tekis bo'lib qoldi bu holatda. Endi buni imkonsiz buni to'g'rilashimiz qiyin chunki beton quyilib qo'ygandan keyin buni to'g'rilashimiz qiyin bo'ladi. Endi biz bu g'ishimizni bu tarafga olib kelamiz. X bo'yicha suramizda. Mana bu tarafdagi g'ishimizni olib kelib, endi bu tarafimizni to'g'rilashimiz kerak bo'ladi. Mana bu tarafta bizda qanchadir masofa qolgan, ana shu masofada biz bu tarafimizdagi g'ishtdan olishimiz mumkin. Mana bu taraf. Asosiy muammo o'zi aslida oxirida kelib chiqadi. Mana shunaqangi muammolar bo'ladi, ozgina-ozginada. O'shani yo'qotishimiz kerak. Mana deylik bizda g'ishimiz bo'lsa, y bo'yicha yurgizib
Şu holatda loyihalashimiz kerak. Ozgina mana ko'rib turasizlar, mana joyda kichkina nima bo'lib qoldi. Masofamiz ozgina chiqib qoldi. Shu chiqilgan masofani biz mana shu 5-6 ta g'ish orqali totib yo'qotishimizga to'g'ri keladi. Bu tarafni to'g'rilaymiz, bu tarafda oraliq shopini baravar qilib ko'tarib olishimiz kerak bo'ladi biz. Shopini bir xil qilib loyihalansa chiroyli chiqadi. O'shani hisobga olishimiz kerak bo'ladi. Mana shoplar ochildi ma'lum miqdorda. Hamma shopni bir xilda qilib to'g'rilab olganimizdan keyin mana bu tarafta bizda shopimiz ozgina kichikroq bo'lib qolgan. Aşı kiçira bugün şoptu biz yukatıp yubarışımız gerek. Eğer eşik, çünkü uşaş narsala bula diyorum bu sayan. Uşalar diyeyim inabatçı olup biz eşilerle oranı ne yap sapçı ogen halette doğrulap yetişimiz gerek bula. Kuyenini ötüremiz. Hazır bana umumiy holatda qanday ketayotganligini sizlar bemalol ko'rishlaring mumkin mana. Faqat tashqi tarafga qo'yib, g'ishimizni terib olyapmiz. Ma'lum masofada shoplar ochiqcha qolyapti. Faqat mana shu joy qoldi. Bizda xuddi shu joyimizni to'g'rilashimiz kerak bo'ladi. Deylik biz hozir bu joyimizga to'p ko'rinishga o'tib ne şimdi loyihalansa taş koysak 12'de kam ekan. Ma'lum miqdorda buni qaytaramiz orqasiga x bo'yicha 8 mm'dan surganimizdan keyin beshtaş endi to'g'ri keldi. Mana shopimiz normalni qolyapti hamma tomondan. Shoplar joyida, aylanasi yana hamma tomondan joyida bo'ldi. Endi perspektiv holatga o'tib, mana ko'rishimiz mumkin qanday holatda qilinganligini. Hamma tomondan mana shoplar aylandi. Endi bemalol mana shu holatda birinchi qo'yib olingandan keyin shaxsan biz 2014-2015 yillari mana shu ish bilan shug'ullangan bo'lsak, xuddi mana shu holatda terib olardik, mana ko'rib turibsizlar, terib olingandan keyin shoplar bir xilda masofada ochiladi, ya'ni prutlar bor, o'sha prutda shoplarni qo'yib terib olganimizdan keyin mana ayrim holatlar mana shunaqa ham bo'ladi. Mana deylik, bir tarafdan 3 santimetr beton chiqib turgan bo'lsa, bu tarafımız tekis duruptu, yani betondan çıkmayaptı. Meşhur halattan buladı köp ayrım halatlarda imkansız bunu ya betonda doğrulaşık da yere buladı ya ki
Mashi holatda chiqariladi. Ayrim holatlar bo'lgan, g'ishtni o'zini biz to'g'ri kelmaganda, endi beton quyilgandan keyin to'g'ri kelmay qolgan g'ishtni 3 santimetr gacha chiqarganmiz, ya'ni betondan tashqari tarafga uni sokil qilayotgan paytda to'g'rilab yopib ketish mumkin bo'ladi. Ya'ni masofa ozgina chiqadi, chunki sho'pni to'g'ri keltirmasangiz keyingi qatorlar urilayotgan paytda muammolar kelib chiqaveradi. O'shani hisobga olgan holatda birinchi mashina terib olinadi, mana tashqi tarafga terib olingandan keyin ene keyin mana burchak qismlarini, mana ikkitadan g'ish burchak qismlarini ko'rib turibsizlar qanday qilinganligini. Xuddi shu g'ishlarni o'rnidan siljitmagan holatda biz mana shu betonga qalam yordamida chizardik. Ya'ni g'isht qaysi masofada turibdi. Qalamda chizib olganimizdan keyin, bu tarafini ham chizib olganimizdan keyin qolganini o'zimiz ham chizganmiz. Ya'ni qancha masofaga g'ishtni qo'yishimizni faqat bir tarafga, deyilmi, oxiri bo'ladigan bo'lsa, shetga biz qalam yordamida chizib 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 sho'plar bir xil bo'lgandan keyin o'zgartirmaslik maqsadida buni pastga chizib olardik-da betonga. Chizib olganimizdan keyin aylanasiga. Endi keyin g'ishtni olib, tagiga bitta g'ishtni bitta qilib urvoriladi. Ya'ni ipga qo'yib, urvingga to'g'rilab uriladi. Ablisovka uradiganlar buni juda yaxshi bilishadi. Ana shu holatda urvolinadi to'g'ri qilib. Birinchi qatorda o'zini urvolingandan keyin yana ikkinchi qatorga o'tsak to'g'ri bo'ladi. Mana shu holatda loyihalansa, ya'ni bir-birini chokini bemalol bosib o'tib ketaveradi. Hiç qanaqangi muammo bo'lmaydi. Sho'plar qo'yilgandan keyin chizib olinadi. Keyin birinchi navbatda ipga urish uchun bilasizlar burchaklarni birinchi urib olinadi. Burchak qismlari har bir burchakda ikkitadan g'isht urib olingandan keyin hamma burchakda hiç qanaqangi o'zgartirish kiritmagan holatda burchaklar urib olinadi. Undan keyin ipni totib turib burchakda. Keyin qolgan o'rtadagi masofalarni to'ldirishga to'g'ri keladi. Buni to'ldirib olgandan keyin deylik 6 qator urilsa, Ablisovka shunaqa qilardik. 6 qator 6 qator urib o'zini setkalari bordi, shu setkalardan tashlab bitta uchini, ya'ni ichkarida yuk ko'taruvchi devorga mindirilib ketilardi setkani. O'sha holatda ichlarini to'ldirilardi. Davom etaverardi keyingi holatlari. Ya'ni mana xuddi mana shu holatda birinchi qator terib olinadi. Terib olingandan keyin g'ishtni olib, tagiga chizilgandan keyin g'ishtni olib turib, keyin rastvorni tashlab bitta bitta urib olib chiroyli qilib asossiz birinchi qatorni mashina qilib chiqarib olgandan keyin ag'i osongina ketaveradi. Mana undan keyin mana shunday mash holati urilganda 6 qator tevaga ko'tarilganda har 6 qatorda biz ichini mana bitovujni g'ishi bilan mana to'ldirib chiqardik. Mana bitovujni g'ishni to'ldirganingizdan keyin mana masofa ochiq qoladi. Mana yuqori ko'rinishga o'tamizda mana ko'rib turibsizlar mana shu oralig' masofalar ochiq qoladi mana. Xuddi mana shu ochiq qolgan masofalarga o'zini isitadigan stiklovata shunga o'xshash narsalarni qo'yib ketishimiz mumkin bo'ladi. Ayrim joylarda 10 santimetrli joylarini qilganmiz, 8 santimetr oralig' masofasini qoldirganmiz. Mana shu holatda loyihalab ketilinaveradi. Ablisovka urishga keladigan bo'lsa, Ablisovka hech qachon yarim takki g'isht ishlatilmaydi, bilasizlar. Oddiy g'ishtga o'xshab yarim takki qilib urib ketilavermaydi. O'shaning uchun har doim butun uriladi, butun g'ishtdan foydalanib ketilinaveradi. Har 6 qator mana shunaqa Ablisovka g'isht ko'tarilgandan keyin orqasini yana to'ldiramiz 6 qatorga. Setkalar tashlaymiz, setkalar tashlaganimizdan keyin ana isitadigan nimalarni ham tashlaymiz, stiklovata shunga o'xshagan narsalar oraliqqa tiqqandan keyin keyingi 6 qatorlikni ko'tarib shu holatda to uy bitguniga qadar davom etish mumkin bo'ladi. Albatta video roligimiz tushunarli bo'ldi deb o'ylayman. Kanalimizni kuzatayotganlar uchun rahmat. Hammalaringiz sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Like bosish va obuna bo'lish esdaringizdan chiqmasin. Hammalaringga rahmat.